Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Qurilishni boshlab qanaqa darvoza o'rnatsam degan yurtdoshlar, sizlarga O'zbekistonda eng sifatli va arzon Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Siz xohlagan o'lchamda va siz xohlagan dizaynda tez muddatda tayyorlanadi. Narxlar 1 metr kvadrat uchun 500 ming so'mdan boshlanib, O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul yetkaziladi va o'rnatib beriladi. Batafsil quyidagi raqamlar orqali Telegram, WhatsApp, Imo bilan bog'lanishingiz mumkin. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukraina shaharlarini o'qqa tutish 16 kundan beri davom etayotgani sababli Rossiyaga qarshi sanksiyalarni yetarli emas deb hisoblaydi. Bu haqda u o'zining navbatdagi murojaatida aytgan. Zelenskiyning fikricha Rossiya boshlagan urush uchun javob berish kerak. Agar bu Ukraina shahar va qishloqlarini o'qqa tutish davom etsa, demak, bu sanksiyalar paketlarini yetarli emasligini anglatadi. Umid qilamanki, biz bu borada ishlayapmiz. Bugun ham sheriklarimizdan yangi sanksiyalar qarorlari qabul qilinadi. Rossiya bu urushning badalini to'lashi, har kuni to'lashi kerak dedi davlat rahbari. Prezident Ukraina Rossiyaga qarshi urushda burilish nuqtasini allaqachon bosib o'tganini aytdi. Uning fikricha oldinga yagona yo'l g'alaba qozonish. Yerimizni ozod qilishimiz uchun hali necha kun borligini aytish qiyin, lekin biz buni uddalaymiz deyishimiz mumkin. Chunki biz bunga intilamiz. Chunki biz allaqachon strategik burilish nuqtasiga erishdik. Biz allaqachon maqsadimiz g'alabamiz sari intilyapmiz, dedi Zelenskiy. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 8-mart kuni Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jozef Bayden Washington Rossiyadan barcha turdagi energiya importiga taqiq qo'yishini ma'lum qildi. Rossiya prezidenti Putin urushga yaqin sharqdan ko'ngillilar olib kelishga ruxsat berdi. Rossiya Ukrainadagi urushga ko'ngillilarni ham jalb qilmoqchi. Prezident Vladimir Putin bu taklifni ma'qulladi deb xabar bermoqda RIA Novosti. Agar siz ixtiyoriy ravishda ayniqsa pul uchun emas, balki Donbassda yashovchi odamlarga yordam berishni xohlayotgan odamlar borligini ko'rsangiz, ularga harbiy harakatlar zonasiga yetib olishiga yordam berishingiz kerak degan u xavfsizlik kengashining doimiy a'zolari bilan uchrashuvda. Putinning so'zlariga ko'ra, g'arbdagi homiylar mojaroda qatnashish uchun yollanma askar yig'ayotganini yashirmayapti. Ular buni xalqaro huquqning barcha normalarini mensimay ochiqchasiga qilyapti.